Assalomu alaykum. Meni kuzatib boruvchi podpischiklarim. Shu bir narsaga hayronman. Biz o'zbeklar nimaga bunaqamiz? Bir-birovimizni ko'ra olmaymiz. Tushunmayman. O'zbek padishka berishni o'rniga naborot ustidan kulishni. Bir inson boy bo'lsa, u nimadandir aytishmaydi. Bir omad kelib boy bo'l deyishmaydi. Ha, falonchani qilgan, bismadoncha qilgan deydi. Birov bir yutuqqa erishsa, ha deydi, o'zini nimasi bilan olmagan deydi. Mana kecha Saturn degan ukamiz omadini bersin shu bolani. Malades. Oldin uncha yoqtirmasdim shu bolani. Kechangi bo'yini ko'rib 5 ketdim. Omadini bersin. Nima uchun negativchilar yozadi? Uni uyini sota oladigan puli bormi? U Avtogon Liga sanga o'yin sotadimi? Bir qiziq gaplarni gapirasizlar. Qanday, nimani kim sota oladi? Qanday, qayerdan sota oladi u? Qozog'istonga bo'layotgan o'yin negativchilar bu qachon tinasizlar, men bilmayman. O'zing mana Nasim Xolib aytganga o'xshagan, boshqalar aytganga o'xshagan u kilitkaga tushish bir vahima. O'zingni o'shani o'rniga qo'ygin. Nima qilishingni bilmay oyog'ing qaltiraydi. Oyog'ing qaltirab, nima qilayotgan ishingni o'zing bilmay qolasan. Bu yerdan turib negativ yozishni bilasan. O'yinni sota olgan. Undan ko'ra omad tilar. O'zbekiston bayrog'ini yuqoriga ko'taryapti deyishni o'rniga Alloh. Gazini bosinglar negativchilar. To'xtamanglar. Charchamanglar. Sog' bo'linglar. Shuni negativchilarga uzatib yuboringlar.